Arkadaşlar, bugün 2018 yıl 9 yılı 30. günü bugün Baratcan namaşın kepti. Kep şunu ya turuş verdi. Hazır namaşın tügeç oldu da yani bizden bir kısıkça bir namaş köygen eski kallarını bir sözler versin Baratcan rahmet bugün kep karış verdi ona kaydarak tesiratından Assalamu alaikum. Dünyanın her qaysi joylarida Sharqiy Turkiston qarindoshlar. Bugün 2018 9 ayının 30 günü. Bugün birodarimiz Abdurrahimjonninki yolg'iz kishi namoyish qilayotganida 3,5 oydan oshdi. Bugun men bir kun bu yerda ko'rdim, ham atrofdagilarni ko'rdim, kelayotgan insonlarni, dunyoning har qaysi joylaridan kelayotgan har xil irqdagi millat, din, ham insonlar tushunganlarni ko'rdim. Ularga o'zimizning dardini anlatishimiz kerak. Biz faqat o'zimizning uyda yetirilib, bundoq azob keldi, dard tortyapmiz, yurtimiz ichishyapti, bunda bo'layapti deganni o'zimiz bilsak, bu o'zimizlarlam ketadi. Ammo buni biz butun dunyoga anlatishimiz kerak. Dunyoga anlatishgan usullar har xil, tashviqot vositasi, namoyish va yoki boshqa usullar. Her kimning qilgan usuli agar vatanimiz uchun, Uyg'ur uchun foydaliqlar bo'lsa, dunyoning har qaysi joyida kim bo'lishini qarab, qat'iy nazar uni qo'llashimiz kerak. Bugun men bu yerda Avstraliyalik, Kosovoliklarni ko'rdim. Ularning bizning vatandoshlar o qadar qiziqtirganligini, insoniy nuqtai nazardan ularning bizga yestakchilik qilganini, qo'llaydiganini, ham o'zining tilida, Avstraliyan tilida, Kosovo tilida bizning vatanda bo'layotgan zulmlarni anglatdi. Ularni ko'rib bakni suyundim. Chunki biz o'zimizning dardini ko'tarib chiqmasak, boshqalar har kimni anglatmay qolamiz. Bundan keyin tushdan keyin soat 2-3larda yon tarafda bir ahvolni ko'rdim. Men bak ta'sir qildi. Chunki u yerda bir namoyish emas, tashviqot xarakterda bo'lishi. Buningda so'zlangan dünyadaki kuklalarınki, hayvanlarınki reyinsizlerce öldürüşülüşke, öldürü var kalka karşı bir teşvikat var. Yani bunun da hazırki bizim yemeklik tutumumuzga çıkıvatkan tamaklarının arıq görünüşü. Mesela zavodlarda, fabriklarda, firmalarda qanday qismatlarni ko'chirayotir, uni tushuntiryapti. Bunun da tushunchilarning tug'uluv Tuğduğun mekanlar ularning ayrim qilib xo'roz bo'lish ehtimoli bo'lgan har qanday shu zaman o'ldirib turganlik. Ularning shular qarshi hayvonlarni tug'dash to'g'risida qilgan namoyish qilsa. Biz hozir bu yerda hayvonlardan emas, yer sharidagi eng katta yuqori martaba turgan insonlar to'g'risida insonlarni qatalik o'ldiryapti. Şundan artık Uygurlar, Azerbaycan'ın, Beşiktaş'ın lagerları sunulacaktı. Şularını dünyaya anlatış için biz bu yerga kelyapmiz. Her qanday Uygurlarning yüzünün avazını bütün dünyaya anlatışçı lazım deb his qilaman. Mening hozircha his qilganim shu. Rahmat ko'pchilikka. rahmet Baratcan. Sizga rahmat. Siz